Assalamu alaikum. ETV телеканалында яңгелекләр информацион дастуры студияда Гүлзара Абдуллаева. Күне кече Илиқала туманында Өзбекстан Республикасы Олий Мәҗлис Сенаты азасы Анна Кличева Гүлстан Ахмедовна халқы депутатлары Илиқала туман кеңеше фаолиятыны намунали йолга қойыш барасында амалга ашырылышы белгиленген вазифалар юзасыдан йыгылыш өткәзде. Илк лавхамыз ана шу хусусыда. Jori yilning 13 fevral kuni Ellikqal'a tuman hokimligi binosi katta majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zosi Guliston Anna Klichova hamda tumandagi sektor rahbarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va xalq deputatlari tuman kengashi deputatlari, tuman hokimi o'rinbosarlari shu bilan birgalikda korxona tashkilot rahbarlari, mahalla fuqarolar yig'ini raislari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishni tuman hokimi birinchi o'rinbosari Rustam Shamuratov kirish so'zi bilan ochib berdi va olib bordi. Yig'ilishda so'zga chiqqan senator Guliston Anna Klichova O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning parlamentga yo'llangan murojaatnomasining asosiy dasturlari haqida to'xtalib o'tdi. Shuningdek, yig'ilishda 2020-yilda xalq deputatlari tuman kengashi va deputatlarning yangi O'zbekiston shiori ostida xalq manfaatini ko'zlagan holda ish yuritishi, eski ish uslubidagi tartiblarga barham berish lozimligi va deputatlarning o'zlari befarq bo'lmasligi masliklari. Shuningdek, senator xalq manfaatini ko'zlagan deputat o'z huquq va majburiyatlarini to'liq bilgan holda ish yuritsa, xalq ishonchini oqlashi haqida so'z yuritildi. Shundan keyin so'zga chiqqan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va xalq deputatlari, tuman kengashi deputatlari, prezidentimiz tomonidan parlamentga yo'llangan murojaatnomasi va deputatlarga yuklatilgan vazifalar haqida gapirib, kelajakda jonajon O'zbekistonimizning gullab yashnashida o'zlarining munosib hissa qo'shish zarurligini ta'kidlashdi. Shu o'rinda yana bir o'tkir haqiqatni aytib o'tishimiz joiz. Prezidentimizning Oliy Majlis Senatining birinchi majlisida ta'kidlaganlaridek, senator bu avvalo xalq va davlat ishonchini qozongan inson. U chuqur bilim, boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan, tinimsiz mehnat qilib, tashabbus ko'rsatib yashaydigan, xalq manfaatlarini doimo birinchi o'ringa qo'yib, o'z taqdirini el-yurt taqdiri bilan chambarchas bog'liq holda ko'radigan shaxsdir. Bugungi o'tkazilgan yig'ilish ham mana shu tamoyillarni o'z ichiga olgan holda deputatlarga qator vazifalar belgilab berildi. Yig'ilish yakunida murojaatnomaning bajarilishi bo'yicha yo'l xaritasidagi rejalarga muvofiq ravishda muammolarni o'rganish va muntazam bajarish yuzasidan topshiriqlar berildi. Bugungi kunda sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlar samarasi o'laroq tibbiy xizmat odamlarining yashash joylariga yaqinlashtirildi. Tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning barchasi inson salomatligi va farovonligi uchundir. Zotan inson eng oliy qadriyatdir, uning salomatligi esa muntazam muhofazada. Xalqimizning tinch va farovon hayotini ta'minlash, jumladan aholi salomatligini muhofaza etish yuzasidan izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. Turli yuqumli kasalliklarning oldini olish, ularning mamlakatimiz hududiga kirib kelishiga yo'l qo'ymaslik yuzasidan zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, shu kunlarda ayrim qo'shni davlatlarda asosan gripp va yuqumli kasalliklar bo'yicha epidemik vaziyat yuzaga kelgan. Ushbu yuqumli kasalliklarni oldini olish, uning yurtimiz hududiga kirib kelishiga yo'l qo'ymaslik borasida bugun yurtimizda bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirilayotir. Xususan Ellikqal'a tumani Tozabog' ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 64 sonli qishloq oilaviy poliklinikasida ham ayni kunlarda hudud aholisi tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasi nomer 64 qopda umumiy amaliya shifokori bo'lib ishlab kelmoqdaman. 30 yildan beri ishlab kelmoqdaman. Bizning 64 qopimizda 5 vosh vrachlar ishlaydi. 2 stomatolog va 1 akusher ginekolog 12500 dan ziyod aholiga tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Bizning qopimizda 12 patronaj hamshiralari aholiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Qish mavsumida ko'p uchraydigan o'tkir respirator infeksiyalar bo'yicha profilaktik ishlar olib bormoqda. Uyma-uy kirib, aholining 0 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarga hamda homilador ayollar holidan xabar olib, hamda oilalarda o'tkir respirator infeksiyalarining oldini olish bo'yicha suhbatlar o'tkazib kelmoqda. Ta'kidlanganidek, bugungi kunda Tozabog' ovul fuqarolar yig'inda 12500 nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi.
ularning salomatligi esa doim muhofazada. Qayd etish joizki, har qanday kasallikni oldini olish va unga qarshi kurashishdan nafaqat tibbiyot xodimlari, balki aholining faolligi va hushyorligi muhim ahamiyatga ega. Shu bois, bu borada zarur targ'ibot, tashviqot ishlari yanada kuchaytirilmoqda. Tibbiyot xodimlari tomonidan doimiy tushuntirish ishlari olib borilib, aholining barcha qatlamlari, xususan uy sharoitida ichimlik suvini qaynatib iste'mol qilish, gripp va shamollash kasalliklariga qarshi kurashning ilk bosqichi va shu bilan birga sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilish keng tushuntirilmoqda. Qishloqda turmush madaniyati va sifatini oshirish haqida gapirganda, eng o'tkir va dolzarb yana bir masalaning yechimi to'g'risida doimo o'ylashimiz tabiiydir. U ham bo'lsa, biz uchun bebaho boylik bo'lgan inson salomatligini asrash, onalik va bolalik muhofazasi. Sog'lom avlod tarbiyasi, tibbiyot muassasalarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash, aholining tibbiy madaniyatini oshirish bilan bog'liqdir. Shu o'rinda o'z vaqtida va ishchilik bilan amalga oshirilayotgan profilaktik va epidemiyaga qarshi kurash chora-tadbirlari samarasida bugungi kunda mamlakatimizda xavfli yuqumli kasalliklar kuzatilmagani fikrimizning yorqin dalilidir. Biroq shunday bo'lsa-da, salomatlik tuman boylik ekanini unutmasligimiz lozim. Joriy yilning dastlabki kunlaridanoq Ellikqal'a tuman Sarabiy ovul fuqarolar yig'inida Agrobank filiali o'z ish faoliyatini boshladi. Keyingi lavhamiz ana shu xususida. O'zbekiston bank tizimida davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tub o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Ellikqal'a tumanining Sarabiy ovul fuqarolar yig'inida Agrobank aksionerlik tijorat bankining filiali o'z mijozlarini zamon talablariga javob beradigan yangi binoda qabul qilishni boshladi. Arxitektura talablariga mos qurilgan mazkur bino Ellikqal'a tumanining Qilchinoq, Qoshqo'ra hamda Sarabiy aholisiga xizmat turlarini ko'rsatib kelmoqda. Endilikda bu yerlik aholi kommunal to'lovlar to'lash yoki xorij valyutasini olish va boshqa bank xizmatlari uchun tuman markaziga borib yurmaydilar. Ana shu bankning ochilganidan xursandmiz. Ana valyutalarni olib turibmiz shu yerdan, chet el valyutalarini. Hozir ana gaz svetlarini to'ladik. Hammalariga rahmat. Ana shu yerni tashkil etgan yigitlarga, bank xodimlarina hammasiga rahmat. Agrobankning o'z ishidan va atrofdagilarning ko'magidan minnatdor bo'lib faoliyat yuritayotgani bunda mijozlar safi yildan yilga kengayib bormoqda. Muxtasar aytganda, mamlakat iqtisodiyoti taraqqiyotida aholi farovonligini ta'minlashga o'z hissasini qo'shib kelayotgan moliya muassasalariga tadbirkorlar ishbilarmonlarning ishonchini ortishiga muhim omil bo'lmoqda. Shuningdek, mazkur binoda bank xizmatlaridan to'liqonli foydalanish maqsadida yaratilgan qulay sharoit, malakali mutaxassislar va masofaviy xizmat ko'rsatish kanallari taqdim etildi. Filialda konsalting xizmatlari ko'rsatish, mijozlar bilan ishlash, pul o'tkazmalari, jismoniy shaxslarni pul kredit siyosati bilan tanishtirish, tadbirkorlar faoliyatini moliyalashtirish imkonlari mavjud. Darhaqiqat, hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish maqsadida ishlab chiqilgan va hayotga tatbiq etilayotgan mana shunday dastur va loyihalarda xalqimiz aholisini turmush sharoitlarini yanada yaxshilanib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bu borada tijorat banklari tomonidan olib borilayotgan ishlarga nazar tashlasak, olib borilayotgan ischil sa'y-harakatlar yanada oydinlashadi. Xususan Agrobank aksiyadorlik tijorat banki ham iqtisodiyotning turli yo'nalishlarini rivojlantirish orqali taraqqiyotga hissa qo'shib kelmoqda. Aholiga qulayliklar yaratish maqsadida Sarabiyda bank xizmatlar markazi ochildi. Bu bank xizmatlar markazini Sarabiy aholisi, Qilchinoq, Amirobod, Do'stlik aholilarini kommunal to'lovlari, valyuta operatsiyalari bajarish, omonatlar, plastik kartochkalar, kreditda ajratish, aholining qulaylik yaratish maqsadida hozir bu yerda bizda 4 ta xodimimiz bor, malakali 4 ta xodim bilan hozir ish boshlaganmiz 1 fevraldan boshlab. Shu 1 fevraldan buyondan yana xudo xolosa hamma gaz, svet, kommunal to'lovlari amalga oshirilib kelmoqda. Umuman olganda mazkur bank filiali ishga tushirilishi aholi uchun katta qulaylik yaratdi. Ushbu xizmatlar fuqarolarga zamonaviy bank xizmati qulayliklarini taqdim etmoqda. Mamlakatimizda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor kuchaymoqda. Mazkur tarmoq nafaqat yalpi ichki mahsulotlarni shakllantirishda asosiy bo'g'in, balki aholi bandligi va daromadlarining manbaidir. Farovonlikka erishishning muhim omiliga aylandi.
Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan har bir islohot eng avvalo inson va uning manfaatlari uchun xizmat qilmoqda. Islohot islohot uchun emas, balki inson uchun degan tamoyil bugun hayotimizda o'z aksini topmoqda. Xususan Ellikqal'a tumanida ham bir qancha tadbirkorlik subyektlari va savdo-sotiq shoxobchalari faoliyat yuritmoqda. Tumanning Sarabiy ovul fuqarolar yig'inidagi Arslonbek Nur savdo mas'uliyati cheklangan jamiyat ham shular jumlasidandir. Xo'jalik mollari, oziq-ovqat mahsulotlari savdosi yo'lga qo'yilgan bu do'konning ochilishi mahallada ayni muddao bo'ldi. Bankdan 10 million so'm miqdorida kredit olib, o'z faoliyatini boshlagan tadbirkor qolgan mablag'ni o'z hisobidan qopladi. Meriyam Medeb Arslon, Sarbiy hududida tadbirkorlik ish faoliyatini boshlaganman. Firmamizning nomi Arslonbek Nur savdo MTJ. Bu firmada 4 ishchi o'rin yaratganmiz. İş faaliyetimiz, maksatımız oziq-ovqat mahsulotları ve xo'jalik mallari satış işlerinden şugullanamız. Bu tadbirkorlikni bundan rivojlantirishga harakat qilamiz. Bizim mahsulotlarımız türleri 70 türden ziyat mahsulotlarımız var. Aholimiz bizim iş faaliyetimizden minnettarlar. Tadbirkorlikni yine bundan rivojlantirishga harakat qilamiz. Prezidentimize rahmet, çünkü bize şeraitle yaratıp berib qo'yibdi. Ellikqal'a tuman hakimiga rahmet deymiz, reislerimizge aksakallarga rahmet deymiz, tadbirkorlikni bundan rivojlantiramiz. Joriy yilning 1-fevralidan o'z faoliyatini boshlagan ushbu do'kon hozirda aholiga sifatli va samarali xizmat ko'rsatib kelmoqda. Tadbirkor aholiga sifatli mahsulotlar yetkazib berish bilan birga 4 ta ishchi o'rin ham yaratdi. Hozirda do'konda jami 70 turdan ziyod mahsulotlar bilan ta'minlangan. Umuman olganda bugun yurtimizda tadbirkorlarga qaratilayotgan e'tibor natijasida nafaqat aholining turmush sharoitlari yaxshilanmoqda. Shu bilan birga oilaviy tadbirkorlik rivojlanib, mamlakat iqtisodiy tarafdan yuksalishga zamin yaratdi. Moqta desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Tadbirkorlik faoliyati haqida so'z yuritar ekanmiz, ma'lumki tadbirkorlik faoliyati iqtisodiyotimiz tayanchidan biridir. Shu bois tadbirkorlar kichik va o'rta biznes hamda xususiy biznes faoliyatini himoya qilish bugungi kunning dolzarb vazifalaridan sanaladi. Prezidentimizning so'nggi yillar davomida tadbirkorlik subyektlari faoliyatini yanada rivojlantirishda, ularni faoliyatlarida yuzaga kelayotgan muammo va to'siqlarni bartaraf qilish bo'yicha bir qancha qonun va qonunosti hujjatlar ishlab chiqildi. Qilib amaliyotga tatbiq qilinmoqda. Bu esa o'z navbatida tumanning chekka hududlarida ham mana shunday mo'jaz savdo shoxobchalari xalqimizga xizmat ko'rsatishini ta'minlamoqda. Alohida ta'kidlash zarurki, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan mazkur tizimli ishlar xalqimizning turmush farovonligini oshirish, eng muhimi odamlarning ertaga emas, bugun yaxshi yashashini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalar mushulardan iborat edi. Etibdan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.